Baklajonlarim, ko'rinishingiz yaxshi. Hayajonlanmang, xo'pmi? Hozir sizni yoshlar kanalda ko'rsatishyapti. Ana boshlandi. Assalomu alaykum yaxshilar. Yuzingizdagi kulgich o'zidan ko'paysin deya gapirdim-da baklajonning shevasida. Bu sabzavot begona emas. O'zimizning dehqon otaning balası mevasida. Bir o'zim sizga chiqmadim peshvoz. Baklajonlari muxlislik mehringizga muhtoj. Jon-jon baklajon demasangiz solishadi. U vos. O'zi baklajon egniga qoramtir kamzul kiyib yursa ham ko'ngli paxtadek oq, paxtadek yumshoq. Qarang, arzodi, faryodi tinmayapti. Nima gap o'zi desam, odamlar kartoshka, piyoz, sabzi bo'lmasa yoqishmaydi o'choq. Men esa oshovqatdan ko'ra ko'proq bo'laman po'choq deydi. Keling bugun baqlajonning ko'nglini ko'taraylik. O'zim ham aytyapman. Faqatgina sening nomingga jon-jon so'zini qo'shamiz deb. Kartoshka jon, sabzi jon, qovoq jon yo'q-ku. Faqat baqlajon deymiz. Bugun baqlajon qo'shilmagan taomlarni yemaymiz. Baqlajonning kayfi choq. Uning uchun ataylab yoqilyapti-da o'choq. Endi ozgina kayfiyatini tushiramiz. Sixni sanchib olamiz. Osh ovqat bo'lish oson emas-da. Mehnat, mehnatning tagi rohat. Sixning turtkilashidan shukrlikka tushmagan baqlajondan kabob hozirlar ekanmiz. Bitta baqlajon bitta sixni egallaydi. Bo'liqqina, gavdasi to'liqqinadi. Bir o'zi bir sixni band qilib qo'yadi. Sixga suyanib turgan baqlajonni farraklab chiqamiz. Faqat tag qismi butun turadi. O'zi kabob desa, kabob isi kelsa, ishtaham yo'q, qornim to'q degan odamning ham rejasi buziladi. Qorni ochgani seziladi. Karchilangan baqlajon olov oldiga shoshmaydi. Turadi poylab, pishiramiz-da bir o'zini emas, orasiga qiymani joylab. Bu kabob qiymasini o'zingizga mazasi maqbul keladigan go'shtdan tayyorlasangiz bo'ladi. Biz mol go'shti qiymasini tanladik. Qiymaga piyoz, tuxum, pomidor va ziravorlar qo'shiladi. Kabob qiymasiga tuxum solishning sababi pishish jarayonida baqlajonning cho'ntagidan qiyma tushib qolishi mumkin. Ya'ni ochilib, sochilib ketadi qozon ichida. Qiyma qimir etmay turishi kerak-da baqlajonning pinjida. Baqlajonning cho'ntagi ko'payib ketdi. Bo'sh cho'ntakning bariga qiymani solamiz sig'dirib. Ehtiyotkorlik bilan joylang. Baqlajon parraklarini qo'ymang sindirib. Sixning kuchiga kuch tilaymiz. Baqlajonli kabobimiz pishgunicha uni opichlab yuradi. Taxtakachdan tovagacha, tovadan pechgacha, pechdan tovoqqacha yelkasiga mindirib olib keladi. Kabobni yeyish vaqtimiz sixning yuki yengillashadi. Oshpaz akamiz boshlanishiga baqlajonli kabobni yog'da qovurib oladilar. Obdon pishishi shart emas. Qizarsa bo'ldi usti. Hayana ozmoz qovjirashi kerak baqlajonning posti. Chunki pechda yog'siz pishadi. Faqat tovanikiga kelgandagina moyga tushadi. Qovurib olingan baqlajonli kabobning ustini pishloq bilan bezaymiz. Pishloqning shundoq o'zi ham og'izga yoqadi. Lekin kabobga qo'shsak bormi? Bay bay bay. Baqlajonli kabobning to'rttasini ko'rdim demay, to'ydim demay yeb qo'yasiz. Mazasini maqtayverib qolmaydi alqov. Habib bir xilda baqlajonni tuxumga botirib, pomidor bilan qovurib yemang. Pazandalik borasida bo'lib yalqov. Baqlajonning to'la pishmagan barra, sarxil mevalari yeyishga arziydi. O'ta pishib, to'lishib ketgani, urug'lari qotib, po'sti qattiq bo'lgani foydali emas. Bizga quvvatsizlik qudug'ini qaziydi. Ya'ni bunday xildagi baqlajonda darmonlarning dushmani salanin moddasi ko'payadi. Baqlajonning shifosi esa kuyadi. Taomnoma ro'yxatingizdagi ovqat baqlajonli kabob bo'lsin bugunga. Bu taomni tayyorlashingiz mumkin, hatto to'yga, tog'araga, tugunga. Baqlajon xormisiz? Demak, siz eng quvnoq, eng xushchaqchaq insonsiz. Baqlajon tarkibida asab tolalarini asrab, yanoqdagi kulgichni o'zidan ko'paytiradigan quvnoq darmon bor.
Kayfiyatingiz yo'q. Jahlingizni qilib o'q. Hammaga uryapsizmi do'q? Hech qisi yo'q. Ikki bo'lak baqlajon yeb olingda, bitta gapirib 10 ta kuling. Kechalari oymomaga shogird tushgandek mijja qoqmay chiqyapsizmi? Buning ham chorasi baqlajon. Uyqudan 2 soat oldin baqlajon yeb olsangiz, yostiqning yo'ldoshiga, uyquning chin o'rtog'iga aylanasiz, qolasiz. Baqlajon tarkibida A va C darmoni serobligi uchun bu sabzavot sizni ko'pgina yuqumli xastaliklardan ham himoya qila oladi. Himoyachi bo'ladi. Hayanachi baqlajonning qon bosimiga ham gapi o'tar ekan. Oshma, shoshma, tushma deya me'yor bo'yicha qon bosimiga maslahat bera oladi. Bizning dasturimizdan so'ng baqlajon bozor u do'konda sarg'ayib, har xaridor qarshisida meni xarid qilarmikan deya mung'ayib turmaydi. Dehqon otaning aziz baqlajon bolasi baqlajondan bo'shamaydi. Xaridorning xaltasi yu tarozining pallasi. Kabobdan keyin oshpaz akamiz baqlajonli qovurdoq pishirishni o'rgatmoqchilar. Onda-sonda go'sht bilan achoq chiqib turishi kerak. To'g'ri, go'shtda odamning baquvvatliligini, quvvatliligini asrab saqlab qoladigan oqsil bor. Oqsilning ko'pi ham tanamizda kasalliklar kun ko'rishiga imkoniyat beradi. Vaqti-vaqti bilan go'shtxo'rlik emas, sabzavotxo'rlik qilish esa organizmimizga uzoq umr va mustahkam sog'lik tilash deganidir. Oshpazimiz to'g'ralgan baqlajonlarning betiga jo'xori kraxmaldan upa elik surib qo'yadilar. Sababini so'rasak, kraxmalning kuchi ko'magida baqlajon tarkibidan suvi qochmas ekan. Taomning hamma masalliqlari to'g'ralib bo'lgunicha bu sevimli sabzavotimizning yuzi burishmaydi-da, qurishmaydi-da. Chunki bo'laklangan baqlajonning tezda rangi xiralashadi, tarang yuzi, silliq posti so'lishadi. Baqlajonli qovurdog'imizga bulg'or qalampirlari, piyoz, pomidor, ko'katlar ham kerak. Siz bu taom uchun qaysi sabzavot birinchi bo'laklanadi? Qay biri qanday to'g'raladi? Ko'rib, o'rganib turing. Biz baqlajon haqidagi ma'lumotlar bilan sizni mehmon qilamiz. O'zbek tamaddixonalarida baqlajon faqat pishirib yeyiladi. Olam oshxonasining ayrimlarida esa bu sabzavot xom holicha ham ovqatdir. Menimcha, u yerdagi pazandalar juda besabr, betoqatdir. Haddan ortiq serdarmon sabzavotligini bilib olishganda, pishkunicha qilishmaydi qanoat. O'ylashimizcha, yog'da qovurilgan baqlajon eng yaxshi ovqat. Oshpaz akamiz sabzavotlarni bo'laklab oldilar. Endi qirg'ichni ishga soldilar. Porsildoq pomidorni qirg'ichdan chiqaramiz. Qirg'ich pomildorning po'stlog'ini tamshanmaydi. Go'shtli qismining o'zi tomog'idan o'tadi, maydalagani yetadi. Qirg'ichning yuz ko'zi pomidorning sharofati bilan qizilga bo'yaldi. Baqlajonli qovurdoq uchun pomidor qayli tayyorlayapmiz. Pomidorsiz taom ta'mi maqtashlik bo'lmaydi. Sarimsoqni ham qirg'ich tishida qilamiz mayda-mayda. Keyin ko'kat to'g'raladi, pichoq poyida. Oshpaz akamiz baqlajonli qovurdoq pishish payti olovni tartibga chaqirmang deyaptilar. Biroz haddidan oshishi, tovadan oshib tushishi, oshpaz nazoratida betartib yonishi mumkin. Miltillagan otashda baqlajonli qovurdoq tobida yetilmaydi. Olov savalagan baqlajon yog'dan olinadi. Keyin to'g'ralgan hamma sabzavotlar tovaga solinadi. Bari olov vulqonida qolib, otashdan zarba olib pishadi. Oshpazimiz tovani tebratib, olovni ham oz-ozdan tergab turadilar. Shunda olov haddini biladi, yo'qsa sabzavotlarni kuydirishga beriladi. Keyin jazlangan baqlajon yana tovaga qaytib keladi. Eng so'nggi ish pomidor qaylasini sabzavotlar usti boshidan qo'yish. Bir olov bor bo'ybastini ko'rsatadi. Shu bahonada taom tayyorlash ishi bitadi. Baqlajon mevasining shakli silindr simon, tuxum simon, nok simon, shar simon bo'ladi. Tarozining tasdiqlashicha vazni 50 gramdan 350 gramgacha keladi. Siz ham o'z tomorqangizga baqlajon ekib, bemalol hosil xirmonini uyishingiz mumkin. Chunki bu ekin e'tibor talab emas. Faqat quyosh erkalab, nuri bilan allalab tursa bo'ldi. Sanchqining bo'ydorini, qoshiqning kafti kattasini olingda, baqlajonli qovurdoqning ta'miga baho bering. Osh bo'lsin.
baklajon sevar mısınız? Demek siz en baxtli, en baquvvat, en bardam insansız. Alifboda xuddi unli undosh harflar qator qator turganidek, baqlajon tarkibida ham A, B, C, Y, D vitaminlari turishadi. Tortib saf, sizning sog'lig'ingizga xastaliklar tug'dirmasligi uchun xavf. Xushim uchdi, tobim qochdi, ko'zim uchdi, xullas qornim ochdi. Har xil shikoyati bor xastalarning hammasiga doridir baqlajon. Baqlajon xo'rlarning quvvati. Bo'lmaydi nimjon. Deyarli barcha sabzavotlarning po'stlog'i archilib, ton po'sti yechilib, keyingina osh ovqatlarga qo'shiladi. Baqlajonning esa boricha mana shu qoramtir kamzili bilan birga yeng deyapti. Tabiblarning dahosi bebahodir, olmos narxidadir. Baqlajon shifosining bahosi. Sizga aytsam, yaqindagini 99 yoshdagi nuroniy bilan suhbat qurishibdi-da, eng sevimli sabzavotingiz qaysi deyishibdi. Otaxon uzoq o'ylanmasdan darrov aytibdi. Umrim davomida qovoq va baqlajonga ko'ngil qo'ydim. Mana yuz bilan yuzlashgan bobojon bo'ldim. Ayni damda esa hali sizning qozoningizda pishmagan antiqa baqlajonli ovqatga birgalikda to'yamiz. Botanika fanining fidoilari baqlajonga rezavor sifatida qarashar ekan. Qulupnay malinaga umuman o'xshamaydi-ku. Oshxonada esa baqlajon sabzavot sifatida tanilgan. Oshpaz akamiz baqlajonni uzunasiga bo'laklab oladilar. Akamizga endi bizni qanday baqlajonli taom bilan mehmon qilasiz desak, sushi tayyorlayman deyaptilar. Bu yog'i qiziq bo'ldi-ku. Hamayli baqlajondan ham sushi bo'larkanda deya ovqat tovoqqa suzilishini kutamiz intiq. Siyoh rangdagi baqlajon yuzni qilar ekan, tiniq. Opa singillarimiz, upa eli krem niqoblarini suring bir chetga. Baqlajonni qovurib, tovani qo'ying o'tga. Hadeb pardoz vositalaridan foydalanish ham yuz terisini shikastlaydi. Ajinga yaratadi sharoit. Endigi gaplarimiz taom tayyorlanish jarayonlariga oid. Baqlajon qovurilgandan keyin sushi qiymasi jazlanadi. Baqlajonli sushini istasangiz go'shtli, xohlasangiz pishloqli qilib pishirsangiz bo'ladi. Bu tabingizning taklifiga bog'liq. Sushi Koreya xalqining dasturxonidan tushmaydi. Bizning qozon tovalarda esa har kuni ham pishmaydi. Taomnoma ro'yxatiga tez-tez yangilik kiritish, o'zgartirish ishtahani ilhomlantiradi. Voy, ishtahamizning ilhomi oshsa, vaznimiz ham oshmaydimi dersiz? Me'yorni mensimasangiz oshadi. Sushi maxsus to'shama ustida hozirlanishini bilasiz. To'shamaning hamma joyini qovurilgan baqlajon egallaydi. Keyin oshpazimiz baqlajonning hamma yerini qiyma bilan qoplaydi. Baqlajonning odamlar oshxonasida obro' olishi, taxtakach tepasiga yetib kelishi oson bo'lmagan. Uning qora mag'iz rangiga qarab quyoshning tantiligi tutadigan yerlarda tug'ilgan bo'lsa kerak deb o'ylaysiz. Dunyoga kelgan dalasi Hindiston hududlaridir deyilyapti. Tarjimai holida. Bundan 1500 yil ilgari madaniylashtirilgan bo'lsa ham, insonlarning tasavvur qilishi qiyin bo'lganda, bu sabzavotni ovqat ahvolida. Boshlanishiga yeymizmi, yemaymizmi? Yesak betob bo'lmaymizmi deb o'ylashgan tabiblarga so'ylashgan. Bechora baqlajonga yovvoysan deb yovga qaragandek qarashgan. Xullas, harakatlarning hammasi yaxshilik bilan tamom bo'ldi. Kutdi, biroz umri o'tdi. Alal oxir baqlajon taom bo'ldi. Baqlajonli sushini kalla qanddek kattalikda kesamiz. Baqlajon o'suv davriga qarab tez pishar, o'rta pishar va kech pishar navlarga bo'linadi. Tez pishari 110-120 kunda yetiladi. O'rta pisharning pishishi uchun 120-140 kun kerak bo'ladi. Kech pishar baqlajondan esa 140 kun deganda xirmon uyiladi. Baqlajon o'ta ham kam quvvatli sabzavot sanaladi. 100 grammi 24 kilokaloriyaga teng. Ammo maqtaladigan malhamlarning hammasi bor baqlajonda. Faqat bir aybi, quvvati nimjonda. Bu taomni ham birgalikda siz bilan bir yoqadan bosh chiqarib yeymiz.
inoqlik iplarini mustahkam bog'laylik deymiz. Baqlajonni sog' saqlash sarxilligini asrash juda mushkul ish. Sovutkichingiz sandig'ida uzoq qolgan, ya'ni beti burishib ketgan baqlajonlarni yaxshi qo'y qo'zilar qozoniga sola qoling. Eskirgan, yaroqlilik muddati o'tgan, suvi qochgan baqlajonlarda malham moddalardan ham ko'ra zararli salanin moddasi ko'payib ketadi. Nomi sovuq bu modda sog' odamni betob qiladi. Xo'sh, biz qanday qilib eskirgan baqlajonni aniqlay olamiz deysiz? Bu juda oson. Baqlajonlarga pichoq o'qtalingda ikkiga bo'ling. Agar baqlajon ichida sedanadek urug'lari mo'l-ko'l bo'lib o'zidan ko'payib ketgan bo'lsa, bilingki, bu bola baqlajon emas, bobo baqlajon. Xayana, muzlatkichingiz maydonida 10-15 ta baqlajoningiz bor bo'lsa, bir-bir bilan qo'l ushlashib turishiga aslo yo'l qo'ymang. Ular yonma-yon turishsa, yelkalari yelkalarga tegib tursa, gapi qaynaydi-da, darrov aynaydi. Baqlajondan qanday taom tayyorlashingizdan qat'iy nazar, ovqatga qo'shishingizdan avval yarim soat davomida tuzli suvga solib qo'ying. Nomakobdan tamshansa, baqlajon tarkibidagi zararli moddalar o'ladi-da, faqat foydalisi qoladi. Baqlajonni parraklab, gali kelgan taom ishini boshlaymiz. Baqlajonning bandi pichog'i qo'y qo'zilarning nasibasi. Bilasiz, o'zi baqlajon ob-havoga quyosh boshliq bo'ladigan kunlari sevib yeyiladi. Qarg'a xofizligini boshlaganida, tabiat yerga qor namatini to'shaganida baqlajonni sog'indim demaydi, baqlajonni yemaydi hech kim. Oshpaz akamiz juda ham antiqa baqlajonli taom pishiraman deydilar. Doimgidek baqlajonlar to'g'ralishlari uchun pichoqdan kaltak yeydilar. Parraklangan baqlajonlarni qovurish kerakligini bildingiz. Shifokor siz kamqonsiz deya tashxis qo'ygan bo'lsa, g'am-g'ussaga botmang. Betoblik bo'lishiga yonboshlab yotmang. Aytilgan dori-darmonlarni albatta ichingda qo'shimcha qilib, biz bugun tayyorlayotgan oshoqatlarni taomnoma ro'yxatingizga qo'shing. Bu taom tvorog ishtirokida tayyorlanadi. O'rtacha yog'lilik darajasiga ega tvorogga manniy yormasini qo'shasiz. Manniy yormasi tvorogning suvi chiqmasligiga javobgar. Yormaning yordamida tvorog qotadi. Tvorog desa, biz asosan qaymoq, shakar qo'shib nonushta yoki tolma choyda yeyiladi deymiz. Yoki tvorogli quymoqlarni, pishiriqlarni aytamiz. Mana, tvorogdan issiq ovqat pishirsa ham bo'lar ekan. Yana baqlajon qo'shib, kosadan sal oriqroq, bo'yi esa biroz balandroq tog'orachani olamiz. Idish devorini non talqoni bilan suvaymiz. Talqonning ortiqchasi tovoqqa qaytib tushadi. Tog'orachaga sodiqlarigina qoladi yopishib, tvorog bilan turishadi olovda pishib. Talqon solganimizga oppoq tog'orachamiz serhol bo'lib ketdi. Keyin tvorogni joylaymiz. O'rta qismidan o'racha kavlaymiz. Talqon tvorog chetda turishadi. Tog'oracha markazini baqlajon pishloq band qilishadi. Nima uchun talqon sepilganining sababini aytsak, keyin yana ish jarayonga qaytsak. Ovqat pishgan paytda taom tog'orachadan tovoqnikiga oson ko'chishi uchun talqon ko'makchi. Tvorog tog'oracha devorga yopishib qolsa, oshpaz akamizning buziladi ijodiy ishi. Ko'rimli bo'lmaydi taomning ko'rinishi. Tvorogli devor panasiga baqlajon, pishloq, pomidor qaylasi joylanadi. Tog'oracha to'lguncha, bo'yi bilan baravar bo'lguncha. Tvorogning qolgani bilan baqlajonni ko'mamiz. Ovqat 20 daqiqada tayyor bo'ladi. Ishtahamiz injiqlik qilsa ham, sabrning so'ziga ko'namiz. Bu taom xuddi to'rtdek bo'laklab yeyiladi. Rostdan ham antiqa ovqat ekan. Tabitanti xo'randaning ham sazovor bo'ladi hayratiga. Katta rahmat oshpaz akamizning mahorati g'ayratiga. Tanishing, 100 gram baqlajonning tarkibida 1.2% oqsil, 0.1% yog' va 4.5% uglevod bor. Baqlajon kam quvvatli bo'lgani uchun parhezbop, ozishbop.
sizni oriq bo'lish orzusiga oson yetishtiradi. Baqlajonning sharafiga o'nlab ozish parhezlari o'ylab topilgandi. Baqlajon tarkibida kaliy ham ko'pligi uchun baqlajon sevarlarning yuragi og'rimaydi, yuragi qarimaydi. Qovurilgan baqlajonlar ortib qoldi. Uvolga yo'l qo'ymaymiz. Bo'lingan, qovurilgan baqlajonni esa hatto sovutgichda ham kullab saqlab bo'lmaydi. Mazasi ham, shifosi ham aynaydi. Keyin qo'y qo'zilarning qozoni qaynaydi. Oshpaz akamiz baqlajonli minora yasamoqchilar. Bitta baqlajon, baqlajondan keyin pishloq, so'ng pomidor qaylasi quyiladi. Shu tariqa minoramiz bo'y cho'zadi. Bo'laklangan baqlajonning esa bo'yi cho'ziladi. Baqlajonni qovurish mumkin, dimlash, bug'da pishirish ham mumkin. Ammo bir aybi bor. Bo'lmaydi qaynatib, sho'rvaga solsangiz qo'yadi. Aynitib, baqlajonning och siyoh rangi, to'q siyoh rangi, qorasi, olasi bor. Sariq va jigarrang baqlajonlar ham pishadi tomorqalarda, daladagi davralarda. Baqlajonli yegulik pishlog'i eriguncha gaz pechi panasida turadi. Olov bu ishga uzog'i 2-3 daqiqada ulguradi. Quyoshning qaynoq qamchisidan qo'rqmay baqlajon ekayotganlar. Sotilguncha uni o'ksitmasdan bag'riga bosib, bozordan rizq terayotganlar. Baqlajondan tansiq totli taomlarni pishirayotganlar. Sog' bo'lsinlar. 100 yoshda ham yigitdek, qizdek navqiron yursinlar. Unutmang, yoshlar kanalida yoshlik quvvatining koni bor. Yoshlarning dasturlarida, tasvirlarida yoshartiradigan dori bor. Bugun ko'rganlaringiz, tayyorlashni dilga tikkanlaringiz osh bo'lsin. Xonadoningiz xirmoni faqat baraka bug'doyga to'lsin.